Oturunlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oturunlar. Yana bir madde. Selamun aleyküm. Aziz ve hürmetli bugünkü yığılış iştirakçılarımız. Ananaga aylangan mana shunda uchrashuvlarimiz o'zini albatta bevosita muloqot shu joylarda bo'layotgan mana shu tadbirkorlarning muammolari, to'siqlari, qonunlar, farmonlar qanday qilib o'zi ijobiy ta'sirini ko'rsatdi. Biz sizlar bilan shunday kelishib olganki, bizda o'zimizda 1 yilligimiz bor. Tadbirkorlarni 20-avgustdan 20-avgustgacha 1 yil nimalarni biz reja qilgan edik, nimalarni amalga oshiryapmiz, ana shu amalga oshirishda joylardagi muammolar har bir soha bo'yicha. Shuning uchun bugun ham mana shunday muloqot va albatta muloqot oldida juda ko'p uchrashuvlar bo'ldi. Mana bu yil 6000 dan ko'p taklif keldi, takliflar, muammolar, tashabbuslar keldi. Buni hammasini biz albatta mutasaddi tashkilot rahbarlari bilan tahlil qildik. Bugun ana shu sizlarni takliflaringizni inobatga olib ma'ruzaga tayyorgarlik qilganmiz. Shuning uchun yana bir marta mana shu studiyada berdi o'tirgan tadbirkorlarni ham mana viloyatlarda o'tirgan viloyat hokimlari, bosh tadbirkorlarni ham bitta narsaga chaqirmoqchiman. Bugun muloqot qilish kerak, muloqot bo'lish kerak. Muloqot degani biz 1 yil kutamiz. Men ham sizlarni kutaman, sizlar ham buni kutasizlar. Muloqot degani har birlaring mana shu yil davomida sizlarni qandaydir qiynagan, muammo bo'lgan o'zlaringni, do'stlaringni, hamkorlaringni, chet el hamkorlaringni qiynayotgan muammolaringni biz bilan baham ko'rib, mana shu prezidentga bevosita muloqotda aytsalaring bitta narsa bo'ladi. Vaziyat o'zgaradi. Bizda rejalarimiz aniq bo'ladi va bu rejalarimizga mana shu bilasizlarmi, juda katta ishonch paydo bo'ladi va rejalarimiz amalga oshirishga biz o'zimizni hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Shuning uchun agar sizlar ruxsat bersalaring, muloqotdan oldin sizlardan tushgan takliflarni inobatga olib, men o'z takliflarimni aytsam, keyin bevosita muloqotga o'tsak, ma'qulmi yo'qmi? Hozir sizlar bilan uchrashdan oldin mana shu 44 ta bugun bu yilgi mana shu orden medal olganlarimiz bilan uchrashuv, ochiq aytsam men kuch oldim. Ularning gaplari, ularning niyatlari, ularning istaklari mana shu Navoiy viloyatidan Dilrabo degan qizim mana ikkitagina mashina bilan ish boshlaydi tikuv deyaptilar. Hozir deydi menga mani shu Konimexa Konimex rayonida 500 kishini ishlatyapman dedi. Xudo xolasa kelgusi yil 1000 ta ayollarni ishlataman deyapti. A mundaqalarga tasonna aytsak bo'ladi-ku hammalaringga. Shuning uchun Dilraboxon, sizni timsolingizda avvalambor mana shu ayollarimizga oxirgi yillarda bergan e'tiborimiz, qilayotgan sharoitlarimiz natijasini beryapti. Ayolni baxtli qilsak, oila baxtli bo'ladi. Oilani baxtli qilsak, jamiyat baxtli bo'ladi. Shuning uchun men sizga yana bir marta rahmat demoqchiman. Siz orqali butun mana shu bugungi uchrashayotgan tadbirkorlarimizga, respublikada studiyada o'tirgan sizlar hozirgi men mana shu uchrashuv davomida ham aytdim, bu bundan oldingi sizlar hozirgi hayotimizning qahramonlarisizlar. Nimaga desangiz, shuncha to'siq, shuncha muammolar bor joyda o'zlaringni, gaplaringni baralla aytib, men hech qachon unutmayman bu vadamni. Ikkitagina ishchini ta'minlagan tadbirkorni yelkamda ko'taraman deb va'da berganman. Hech qachon buni unutmayman. Yelkamda emas, butun vujudimda ko'tarish tayyorman. Rahmat. Rahmat. O'tiringlar. Hurmatli biznes vakillari, ishbilarmon tadbirkorlar, bugungi tadbir ishtirokchilari.
Xabarlaring bor, bundan 2 yil oldin yaxshi bir tajriba, tadbirkorlar kuni arafasida ochiq muloqot shaklida sizlar bilan uchrashib, to'plangan muammolar, masalalarga birgalikda yechim topish amaliyotini yo'lga qo'ygan edik. Baribir agar adolatli hakam bo'lsa, har bir uchrashuvimizdan keyin baribir natija bo'layapti. 100% bajaradik desak, u noto'g'ri bo'ladi, lekin baribir o'zgarish bo'layapti qaysidir sohada, qaysidir bir yo'nalishda aytilgan ana shu raqamlar. Men bugun hammasini batafsil sizlarga aytaman. Shuning uchun bugun ham men o'ylayman, bir tarixiy kun bo'lish kerak. Kelgusi bir yilligimizga mana shu janajon vatanimizda buyuk xalqimizga mana shu sharoitlar yaratish, mana shu tadbirkorliklarni qo'llab-quvvatlash. Nimaga men bu gaplarni yana bir marta sizlarga urg'u beryapman? Ochiq aytsak, tahlikali zamonda yashayapmiz. Tahlikali zamon deganim, iqtisodiyot ham kun sayin iqtisodiyotni barqarorligiga to'siq bo'layotgan, bizga bog'liq bo'lmayotgan muammolar ham ko'payapti. Buni ham biz tan olishimiz kerak. Ana shular inobatga olib, agar sizlar bilan o'zimizni yo'limizni to'g'rilab, o'zimizni yo'limizni, mana shu farovonligimizni, o'zimiz barqarorligini ta'minlab, qonunlarimizni to'g'rilab olib, byurokratiya, korrupsiyani yo'q qilib, joylarda sizlarga muhit yaratsak, bilasizlarmi, biz qo'ygan rejalarni albatta bajaramiz. Hurmatli tadbirkorlar, ochiq aytish kerak, so'nggi 3-4 yilda xalqaro maydonda men hozir aytgandek bo'layotgan o'zgarishlar dunyo iqtisodiyotiga, shu jumladan milliy iqtisodiyotimizga ham katta ta'sir o'tkazyapti desak, bu ham haqiqat. Turli ziddiyatlar tufayli logistika va mahsulot yetkazib berish zanjirining uzilgani, buni hamma boshqalarga nisbatan har bir tadbirkor mana shu men aytgan muammolarni yaxshiroq bilasizlar. Hamkor mamlakatlar valyutasining qadrsizlangani bu ham bizning iqtisodiyotimizga albatta salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Global miqyosda yuqori inflyatsiya oqibatida moliyaviy resurslarning qimmatlashgani kabi omillar ta'sirini tadbirkorlarimiz juda yaxshi biladilar va ana shu omillarni, mana shu men aytgan mana shu logistika zanjirini uzilgani, valyutani mana shu hamkor mamlakatlarda qadrsizlanganini global miqyosda albatta yuqori inflyatsiya oqibati moliyaviy resurslarni qimmatlashgani bejiz mana shu uchta masalani ko'targanim yo'q. Albatta bu sizlarga ta'sir ko'rsatyapti. Salbiy ana shu salbiy ko'rsatishni oldini olish bo'yicha O'zbekiston sharoitida nima qilish kerakligini yechimini topib izlashimiz kerak birgalikda. Men o'z takliflarimda aytaman va sizlar bugungi uchrashuvimizdan foydalanib mana shu muammolarni qayerda, qaysi viloyatda, mana viloyat hokimlari ham hamma studiyamizda butun mana shu bizni ana shu tadbirkorlarga xizmat qilayotgan hamma korxona, bank, moliya, soliq, hamma xavfsizlik, hamma rahbarlar bugun biz bilan qatnashyapti. Studiyada ham, mana shu viloyatlarda ham. Shuning uchun bugun mana shu ochiq muloqotimiz har safargidek bir natijadorligim nuqtai nazardan, foydaligi nuqtai nazardan har safar biz bir yangi tajriba orttirishimiz kerak. Tan olish kerak. Bundan buyon ham men bitta narsani aytaman. Tahlillar shuni ko'rsatyaptiki, bundan buyoq kelajakda bundan ham ko'p muammolar bo'lishi mumkin. Oson bo'lmaydi degan ish bilan harakat qilsak, biz shunga tayyor bo'lsak, salgina yo'limiz oson bo'ladi. Agar bizga bo'laveradi, yes qilamiz, zo'r bo'ldi degan bilan biz natijalarga erisha olmaymiz. Shuning uchun tan olishimiz kerak, bundan buyon ham oson bo'lmaydi. Yo'l qo'yilgan kamchiliklardan to'g'ri saboq chiqarib, faqat oldinga intilsak, bizning mehnatkash xalqimiz, ishbilarmon tadbirkorlarimiz har qanday mashaqqatni albatta yengib o'tadi. Bugun men yana bir marta bunga mana hozir tadbirkorlar bilan mana shu orden medallar berganda ishondimki, ularda shijoati juda baland va sizlarni ham shijoatlaring balandligidan men ishonaman. Shuning uchun yana bir marta qanday qiyin bo'lmasin, biz o'zimizni yo'limiz topamiz. Magatsangiz sizlarda ishonch bor, sizlarda intilish bor, sizlarda niyatlaring buyuk. Shu bois dastlabki ochiq muloqotimiz ham aynan jahondagi iqtisodiy tanglik va noaniqlik avjiga chiqqan davrda o'tkazilgani
bejiz emas albatta. Sababi bunday murakkab sharoitda muammolarni bevosita biznes vakillarining o'zidan eshitib, ularga birgalikda yechim topish bu orqali tezkorlik bilan qaror qabul qilish eng to'g'ri yo'l ekanini hayotning o'zi mana shu 2 yil davomida o'zi isbotlab berdi. Misol uchun 2021-yilda bo'lib o'tgan ochiq muloqot natijasi bo'yicha 57 ta, o'tgan yilda esa 55 ta aniq tadbirkorlar tomonidan tashabbus ilgari surilgan edi. Ularning hisobiga biznesning yuritishda nima yengilliklar bo'ldi? Tadbirkorlar hayotida qanday ijobiy o'zgarishlarga erishildi? Degan savol hammamizni qiynash kerak. Shuni inobatga olib, birgalikda tashabbuslarimiz natijasi mamlakatimiz iqtisodiyotiga qanday ijobiy ta'sir qildi degan savolga bugun harakat qilamiz javob topishga. Birinchi, o'tgan yili takliflar asosida biznes subyektlari mikro, kichik, o'rta va yirik toifalarga bo'lindi va ularning har biri bilan alohida yondashuvlar asosida ishlash tizimi birinchi marta O'zbekiston sharoitida yo'lga qo'yildi. Shu kabi tuman va shaharlar ham 5 ta toifaga ajratildi. 60 ta tumanga alohida soliq, kredit va moliyaviy yordam rejimi joriy qilindi alohida. Natijada bu tumanlardagi tadbirkorlar o'tgan 6 oyda qariyb 1 trillion so'mlik imtiyozlardan foydalandi. Mana shuni agar tadbirkorlar, viloyat hokimlari, rayon hokimlari o'tirib yozib olsalaring, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Mana shu 60 ta rayondan 20 tasi toifadan chiqdi, 5-chi toifadan. 40 tasi chiqa olmadi. Nimaga? Hammaga bir xil topshiriq beramiz. Nimaga desangiz, joylarda hali ijro organi rahbarlari nima deydi? Salgina dunyo qarashi o'zgarmay, eskicha ish ishlagandan dalolat. Buning hisobiga mana 1 trillion so'mlik imtiyozlardan foydalandi deganimiz, buning hisobiga 20 ta tumandagi tadbirkorlar daromadi o'tgan yilga nisbatan 1.5-2 barobarga oshdi. Birinchi yarim yillikda 7 trillion so'mdan 11.5 trillion so'mga ko'paygan. Qolgan 40 ta tuman rahbarlari ham tadbirkorlar bilan yaqindan ishlab yaratilgan imkoniyatlardan samarali foydalanganda edi. 5-chi toifaga kiradigan tumanlar qolmasdi. Shuning uchun mana shu viloyat hokimlari katta qizil qalam bilan yozinglar, sizlarga toifaga bo'lib berib, imtiyozlar qilganimizdan keyin shu toifadan chiqarmagan 40 ta rayonda rahbarlari ishlashga haqqi bormi? Nimaga desangiz, hozirgi nima uchun men tahlikali dunyoda mana shu qiyin bizga bog'liq bo'lmagan muammolar paytida ishlayapmiz. Biz o'zimizni ichimizdagi sharoitni yaratsak, mana shu narsalarni 40 ta rayonda ham agar o'zgarish bo'lganda edi, hurmatli ijro organi rahbarlari, rayon, shahar hokimlari, viloyat hokimlari buni nazoratni qattiq qilib o'zini qiynaganda edi, bugungi ko'rsatishlarimiz mutlaqo boshqa bo'lar. Mana aytgan mana shu 7 trillion so'mdan 11.5 emas, kamida 30 trillion so'mga ko'paysa bo'lar. Lekin bo'laveradi deb yurgan odamlarimiz ham kam emas. Ikkinchi biz qilgan ishlarimiz, qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarish muddati qisqartirilib, o'tgan 1 yil ichida 6 mingta korxonaga 20 trillion so'm qaytarib berildi. Bu ham kichkina raqam emas O'zbekiston sharoitida. Kimgadir bu qandaydir boshqacha ko'rinsa, bundaqa tajriba bizda O'zbekistonda yo'q edi. Hech qachon bo'lmagan edi. Shuning uchun 2021-yil avgustdan 23-yil 1 avgustgacha 20 trillion so'm qaytarib berildi 6 mingta korxonaga. Ayniqsa eksportdan valyuta tushumini kutmasdan qo'shilgan qiymat solig'ini intizomli eksportchi korxonalarga qaytarib berish tartibi joriy qilingani natijasida 2000 dan ziyod tadbirkorlar hisob-kitob raqamiga 7 trillion so'm kelib tushdi. Eng muhimi, ushbu soliq stavkasini 12% ga tushirganimiz hisobiga qo'shilgan qiymat zanjiri ishtirokchilari soni mana shu raqamga ham biz boshlaganimizda qo'shimcha qiymat qancha NDS to'layotganlarni ham sizlar tadbirkorlar juda yaxshi bilasizlar. Eng muhimi,
Ushbu soliq stavkasini 12% ga tushirganimiz hisobiga qo'shilgan qiymat zanjiri ishtirokchilari soni 26 mingtaga ko'payib, faoliyati soyadan chiqdi. Jami endi to'lovchilar O'zbekistonda 184 mingtaga yetdi. Bu raqam 3 yil oldin, 2 yil oldin yo'q edi bu raqam. Yo'q edi, bunaqa narsa yo'q edi. Hamma soyada ishlash afzal ko'rardi. Lekin mendan savol bersalaring, senga ma'qulmi bu raqam? Menga noma'qul. Nimaga desangiz, hali juda katta imkoniyatimiz bor unda. Samarasiz soliq mexanizmlarini qo'llash oqibatida vujudga kelgan soliq qarzdorliklaridan voz kechganimiz hisobiga biznes ixtiyorida 2 trillion so'm qoldi. 3-chi kredit berishda aylanmadagi tovarlar, eksport shartnomalari, akkreditivlar va kelgusi tushumlardan ham garov ta'minoti sifatida foydalanish tizimi yaratildi. Bu imkoniyatdan foydalangan tadbirkorlarimiz 1 milliard dollar kredit berildi. Bu ham haqiqat. Bu ham o'zimizning yutug'imiz, lekin agar bugungi gaplar, hozirgi xulosalar yana yuqoriroq bo'lishi mumkin edi, agar yo'limizda g'ovlar bo'lmasa, korrupsiya hali bor, men bu to'g'risida ham hali gapiraman. Byurokratiya bor, joylarda hali tushunmovchiliklar bor. Soliqchilar hali dunyoqarashi o'zgarmagani tadbirkorni hali siz deb qaramayapti bizni jamiyatimizni. Bu ham haqiqat, buni ham inkor qilish kerak emas. Shuning uchun bu mana shu aytgan imkoniyatlardan foydalangan tadbirkorlarimizga 1 milliard dollar kredit berildi. Bu kammi ozmi? Mani nazarimda bu juda kam. Kam. Lekin buni ko'proq qilish uchun imkoniyatimiz bormi? Bor. Nima qilish kerak? Ko'proq muammolarni aytib, joylardagi rahbarlar pastga tushib, nima uchun men mahalla 9400 ta mahallada rivojlantirishdi, agar iqtisodiy rivojlantirish mahalla bay qilsak, o'shanda odamlarimiz bizdan rozi bo'ladi, deyapman. Nima uchun biz yangi mana shu nima deydi, tashabbuslar bilan chiqyapmiz, tadbirkorlar xalqchil tadbirkor bo'lish uchun farmonlar qabul qilyapmiz, o'zlaring bilasizlar. Mana shu 20 ming tadbirkor, 500 ming nima deydi, malakali ish o'rinlari degan katta ana shu nima deydi, tashabbuslar bilan chiqyapmiz. Buni tagida ham ko'p ijodiy masalalar bor albatta. Keyingi masala kredit berishda aylanmadagi tovarlar. Mana shuni hammasi odamlar juda mana shu ayniqsa mana shu aylanmadagi tovarlar eksport shartnomalarida odamlarning muammolari sal bo'lsa ham yechilgan to'g'risida shu 6000 ning ichida ham katta ijobiy natijalar bo'ldi degan takliflar ham bor. Shuningdek mikro moliyalashtirish tashkilotlarini ochish tartibini oson qildik. Buning natijasida mamlakatimizda banklarga muqobil kreditlar bozori paydo bo'ldi. Natijada so'nggi 1 yildan bunday tashkilotlar soni 1.5 barobarga, ular ajratgan kredit miqdori 3 barobarga oshdi. 1 yilda nobank tashkilotlar 3 trillion so'm kredit berdi. Bu ham mana shu bizni hayotimizda bu yangilik desak, bu ham to'g'ri gap. Yangilik, bundaqa nobank tashkilotlari bilan ishlashni bilmasdik, ularga sharoit ham yaratmagan edik. Biz boshqona hududida qayta ishlash tizimini soddalashtirdik. Natijada bu ushbu boshqona rejimidan foydalanuvchi tadbirkorlar soni 2 barobarga ko'paydi. Misol uchun 1 yil ichida ushbu imkoniyat orqali 455 million dollarlik mahsulot eksport qilindi. 110 million dollarlik qo'shilgan qiymat mahsuloti yaratildi. Albatta, bu boshlanishi, lekin bundan ham ko'p bo'lishi mumkin edi agar boshqona rahbariyati mana shunga ham ko'proq va rejaliroq e'tibor bersa. 4-chi, ilgari yangi tadbirkorlar uchun kirish qiyin bo'lgan 119 ta faoliyat bo'yicha litsenziya va ruxsatnomalar bekor qilindi yoki xabardor qilish shakliga o'tkazildi. Birgina respublika hududida yuklarni avtomobilda tashish kabi faoliyat bo'yicha litsenziyalarni bekor qilish hisobiga yuk tashish hajmi
bir yarım baravarga oştu. Bu yam natija, bu yam ana şu muammolar edi. Beşinci tadbirkorlar o'zlari aytsin. Doğru işleyen soliq to'lovchilar faoliyati da tekshiruvlar keskin qisqarganini sizlar o'zlaring sezyapsizlarmi yo'qmi? Sizlar sezyapsizlar, lekin men o'zim juda sekin sezilarli bo'layapti. Shuning uchun albatta soliq to'lovchilar faoliyati tekshirish qisqardi, lekin hali soliqchilarda dunyoqarashi o'zgarmadi desak, bu adolatli bo'ladi. E'tibor bering. 2023 yil 6 oyida tekshiruvlar o'tgan yilga mos davriga nisbatan 40% ga kamaygan. Tekshirish soni o'tgan yildagi 104 mingtadan 64 mingtaga tushgan. Ya'ni tadbirkorlarimiz to'g'ri ishlash soyada ishlashdan afzal ekanini tushunib yetmoqda. Mana shu juda katta bizni yo'nalishlarimizdan biri. Afzal degani halol ishlash, to'g'ri ishlash, davlat bilan muloqot qilish nuqtai nazardan mana shu soyada ishlashdan afzal ekanini to'g'ri ishlash tushunib yetmoqda. Shuning uchun ham soliq hisobotlarini topshirish va kameral tekshirish natijalari bo'yicha moliyaviy jarimalar qo'llanishi bekor qildik. Umuman o'tgan bir yil ichida kichik tadbirkorlar soni 40 mingtaga ko'paydi. Hozir ular 490 mingtaga yetdi. O'rta tadbirkorlar soni 2 mingtaga oshib 10 mingtaga yetdi. Yirik korxonalar soni esa bir yilda 400 taga ko'payib 1,5 mingta bo'ldi. Berilgan yengilliklardan foydalanib bir yilda 155 ta korxonaning yillik aylanmasi, mana shuni ham O'zbekiston tarixida birinchi marta yozuvanglar, berilgan yengilliklardan foydalanib bir yilda 155 ta korxonani yillik aylanmasi 100 million dollardan oshdi. Bu ham bizni natijalarimiz va mana shunday tadbirkorlar foyda bo'lganidan biz albatta xursan va rozimiz. Kiritilgan yillik xorijiy sarmoyalar hajmi esa ilk bor yillik yana bir marta aytaman, bir yil ichida 10 milliard dollarga yetdi. 2017 yilga nisbatan 3 baravarga ko'p. Bo'lib o'tgan ochiq muloqotdan keyin so'nggi 2 yilda korxonalarimiz tomonidan 25 milliard dollarlik mahsulotlar eksport qilindi va avval import qilingan 10 milliard dollarlik mahsulotlarni o'zimizda ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Hurmatli biznes vakillari, yuqoridagi qayd etilgan barcha natijalarimiz tashabbuskor, ishbilarmon va fidoi tadbirkorlarimizning mehnati va bilan bo'lmoqda va biz buni yuksak albatta qadrlaymiz. Shu munosabat bilan ushbu yutuqlarga erishda katta hissa qo'shib kelayotgan yangi g'oyalar tashabbuskori bo'lgan kichik tadbirkorlarimizga, iqtisodiyotimiz lokomotivi bo'lgan o'rta biznes vakillariga, minglab ish o'rinlarini yaratib, odamlarimizni daromadli qilayotgan yirik korxonalar rahbarlariga, bozorlarimizga baraka olib kelayotgan klaster fermer va dehqonlarimizga o'zimning samimiy minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Rahmat. Mana bugun aytganimdek ham bir guruh tadbirkorlarimizning mamlakatimiz taraqqiyotiga qo'shgan hissalarini yuksak e'tirof etib, ularning 44 nafarini orden va medallar bilan 126 nafarini faol tadbirkor ko'krak nishoni bilan taqdirladik. Fursatdan foydalanib, ushbu e'tirofga sazovor bo'lgan tadbirkorlarimizga yana bir bor chuqur tashakkur bildirib va sizlarning saflaringizni kun sayin oshib borishga astoydil men ishonaman va fursatdan foydalanib yana bir marta ularni tabriklashga ruxsat etdinglar.
Mana biz bitta tashabbus bilan chiqdik. Ana shu har yili tadbirkorlarga mukofotlar, ordenlar beryapmiz. Lekin bu tadbirkorlarga mana faol tadbirkor nishonini, faol tadbirkor ko'krak nishonini mana yangidan beri boshladik. Lekin bironta mahallaga borganimizda shu tadbirkorlarning rasmini osib qo'yib, bular hozirgi hayotimiz qahramonlari degan rasmni ko'rmayapman. Bironta mahallada tadbirkorlarni tashabbus qilayotgan yo billboardlarda osib qo'yib, mana u tadbirkor zamonaviy inson, bu o'zi shuncha odamni ishlatyapti, o'zi o'rnak bo'layapti degan masala yo'q va maktablarimizda, oliygohlarimizda tadbirkorlar bilan uchrashuvlar ham yo'q. Shuning uchun biz yangi bir tashabbusni agar sizlar qo'llab-quvvatlashlaring, viloyat hokimlari ham shuni yozib olsak, mahallaga borganda nimaga shu tadbirkorlarni rasmini osib qo'ymaymiz? Nimaga ularni namuna qilmaymiz? Nimaga ularni mana shu hozirgi yangi O'zbekistonda yangi qahramonlari deb nimaga tashviqot qilmaymiz? Men o'ylayman, bu noto'g'ri. Ana shu tajribani sizlar qo'llab-quvvatlasalaring, men o'ylayman viloyat hokimlari shuni bosh vazir bilan senator rahbarimizga biz taklif qildik, bir yangi bir qonun farmonni amalga oshirib, buni qonunlashtirsak, men o'ylayman bu to'g'ri bo'ladi. O'tiringlar. Sizlar ma'qullaysizlarmi shuni? To'g'ri bo'ladimi? Ma'lumman bu juda to'g'ri bo'ladi. Nimaga desangiz, qancha ko'p tadbirkorlar jamiyatimizda, ishbilarmonlar ko'paytsak, men mana shu birinchi kundan aytgan bor. Tadbirkor xalqimiz boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi. Xalqimiz boy bo'lmasa, davlat hech qachon boy bo'lmaydi. Lekin xalqimizni kim boy qiladi? Tadbirkor boy qiladi. Shuning uchun bularni mana shu namuna qilib mahallalarimizda rasmlarini ochib, ularni yoshlar bilan uchrashuvlar qilib, yoshlarga shu tadbirkorlik muhitini mana shunga sazovor bo'lish nuqtai nazaridan, tarbiyaviy nuqtai nazaridan ko'proq uchrashuvlar qilsak joylarda, bu ham ma'lumman to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun kelgusi uchrashuvimizga ham mana shu ko'krak nishonini faol tadbirkorlar o'zini ishi bilan birga shu yoshlarimizni tarbiya qilish, yoshlarimizga tadbirkorlar sirlarini o'rgatish, mana shu oliy ta'limda, xalq ta'limida ko'proq uchrashuvlar bilan sizlarni o'zlaring ko'proq uchrashsalaring, men o'ylayman bu ham sizlarni hozir mana shu yangi O'zbekistonga qo'shgan juda katta hissalaring bo'ladi deb men bunga ishonaman. Aziz vatandoshlar, bir narsani tan olish kerak, 7 yillik sa'y harakatlarimiz natijasida yangi O'zbekistonning yangi tadbirkorlar sinfi albatta shakllandi. Xabaringiz bor, bu yil siyosiy tadbirlarga boy yil bo'ldi. Boshlangan islohotlarimiz ortga qaytmas tus olishini kafolatlash maqsadida xalqimiz yangilangan konstitutsiyani qabul qildi. Eng muhimi, bosh qomusimizda ilk bor qulay investitsiya va ishbilarmonlik muhitini ta'minlash, mulk daxlsizligi, bozor munosabatlarini rivojlantirish va halol raqobat uchun shart-sharoitlar yaratish, sud mustaqilligi bo'yicha davlat o'ziga aniq-aniq majburiyatlarni oldi. Saylovoldi uchrashuvlarda aytilgan katta-katta marralarni ro'yobga chiqarish uchun kelgusi 7 yillik islohotlarimiz dasturi loyihasi avgust oyida boshida keng jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi. Albatta biz mana shu 7 yillik uchrashuvlarimizda hamma rejalarini xalqimiz bilan bamaslahat qilib, men sizlarga mana shu bugun bitta raqamda aytsam, muhokamalarda 1 milliondan ortiq taklif va mulohazalar va mana shu har bir sohada bo'lgan muammolarni xalqimiz 1 milliondan ko'p takliflarni bildirdi. Bunda tadbirkorlarimizda yurtimizning kelgusi taraqqiyoti uchun muhim ko'plab yangi tashabbuslar kelib tushgani bizni albatta quvontiradi va yana bir marta dalolat tadbirkorlar ham xalqimiz ham ertangi kunimizga befarq emasligidan va bergan shu takliflari juda muhim, juda kerak va hozirgi sharoitimizga albatta uni inobatga olamiz. Shu bilan birga biz barcha masalalarni hal qildik deb ayta olmaymiz. Biznesga yangi imkoniyatlarni yaratish, sharoitlarini yanada kengaytirish bo'yicha hali oldimizda qiladigan ishlarimiz juda ko'p. Yaratganning bizga marhamat qilgan har bir kuni bo'yicha men har safar aytamanki, har bir kunimizdan
doğru xulosa qilishimiz kerak deb aytaman. Shuning uchun yaratganning bizga marhamat qilgan har bir kuni barchamiz uchun yangi imkoniyat. Gap nima haqida ekanini tadbirkorlarimiz hammadan ham yaxshi tushunadilar deb men buni bilaman va sizlarga ishonaman bu narsalarni to'g'ri tushunishlaringda. Bundan unumli foydalanib imkoniyatni natijaga aylantirish uchun barchamiz tinimsiz izlanishimiz uchun barcha ishlarni yangi g'oya va tashabbuslardan qo'rqmasdan yana bir marta bizda qo'rquv yo'qoldi, hadik yo'qoldi, ishonch paydo bo'ldi. Endi yangi g'oya va tashabbuslardan qo'rqmasdan yanada ko'proq mehnat qilishimiz to'g'ri keladi. Nimaga desangiz, odamlarimiz kutib turibdi. Qachon bizni hovlimizga, bizni mahallamizga, bizni korxonamizga mana shu yangi O'zbekiston degan bir ibora paydo bo'ladi, hayotim o'zgaradi, hayotimda yangilik paydo bo'ladi deb odamlarimiz, xalqimiz albatta buni kutib turibdi va sizlarga ham ko'p narsa bu bog'ligini sizlar bilishlaring kerak. Hurmatli tadbirkorlar, aytganimdek ushbu muloqotimiz arafasida tadbirkorlarimizdan 6000 ga yaqin murojaatlar kelib tushdi. Ular ko'targan asosiy masalalar kredit va moliyaviy yordamni kengaytirish. Jami murojaatlarining 26% biznesni joy va infratuzilma bilan ta'minlash 21% murojaatlardi. Soliq tizimini soddalashtirish, tekshiruvlar va ortiqcha byurokratiya va keskin qisqartirish bilan bog'liq masalalar kelib tushgan. Raqamlarni ko'rib bilasizlarmi, birinchi bergan savolim nima bo'ldi? Nima uchun murojaatlar soni o'tgan yildan kam? Lekin taklif va tashabbuslar bilan birma-bir tanishib bir narsani amin bo'ldim. Men hozirgi uchrashuvda ham bu gapni aytdim. Oldingi ochiq muloqotlarga tayyorgarlik davomida ko'tarilgan masalalarning 85-80% shaxsiy, individual xususiyatga ega bo'lgan ko'plab masalalar bor. Joy bor edi ularni mana shu biz uchrashuvgacha ko'p masalalarini 60-70% ni hokimlar bilan joyida hal qilgandik. Lekin bu safar 6000 ning ichida 70% tadbirkorlarimiz tizimli muammolarni yechimi bilan taklif qilishmoqda va bu juda to'g'ri. Tadbirkorlarimiz faqat o'ziga emas, butun sohaga naf keltiradigan masalalarni ko'tarayotgani va bilasizlarmi, sizlarni dunyoqarashlaring o'zgargani va joylarda qandaydir tizimli niyatlaring borligi mana shu albatta bu meni quvontirdi va mana shu masalalarni yechimini topishga hammamiz birgalikda harakat qilamiz. Ochiq muloqot natijalari bo'yicha qabul qilinadigan qarorlarda bularning barchasi albatta inobatga olinadi. Buni sizlar albatta ko'rib, o'zlaring ham nazoratga olasizlar. Endi sizlardan kelib tushgan takliflar asosida eng muhim yangi tashabbuslarga to'xtalsam, undan keyin bevosita muloqotga o'tsak, ma'lumotman to'g'ri bo'ladi. Shunday qilsak bo'ladimi? Ma'lumotman to'g'ri bo'ladi. Birinchi yo'nalish kichik biznesga yangi imkoniyatlar. Yana bir marta nima uchun kichik biznesdan boshlayapman? Rivojlangan davlatlarda, manman degan davlatlarda ham mana shu rivojlangan davlatlar birinchi eng quy pog'onadagi kichik biznesga sharoit yaratib, kichikdan o'rta, o'rtadan katta biznes rivojlangan. Shuning uchun yana bir marta juda og'ir, juda murakkab, lekin shu kichik biznesni rivojlantirmasak yoki kichik biznesga imkon yaratmasak biz aytgan rejalar va mana shu ishchi joylar yarata olmaymiz. Shuning uchun mana shu masalalarga biz birinchi yo'nalish deb qabul qilganimiz bejiz emas. Ma'lumki, kichik biznes bu mahallaga, tumanga yangi muhit olib kiradigan, odamlarimizga shijoat beradigan katta kuchdir. Iqtisodiyoti jadal rivojlangan, aytganimda ko'plab davlatlarda ish o'rinlarini 70-80% shu soha vakillari tomonidan yaratilmoqda. Barcha nufuzli kompaniyalar tarixi ham aynan kichik va o'rta biznesdan boshlangan. So'nggi yillarda mamlakatimizda mikrobiznes va oilaviy tadbirkorlikning rivojlantirish bo'yicha katta amaliy ishlar qilindi va qilinayapti.
Dastur orqali mikrobiznes moliyaviy qo'llab-quvvatlash har yili 1 milliard dollardan ziyod mablag' yo'naltiryapmiz. Natijada bugun har bir mahalla kesimida 40 ta 50 nafar yangi tadbirkorlar paydo bo'lib, minglab doimiy ish o'rinlari yaratilmoqda. Lekin kichik biznesni manzilli qo'llab-quvvatlash, ularga zarur shart-sharoitlar yaratish borasida bunday muhit hali to'liq shakllanib ulgurmadi desak yoki juda katta hali bu sohada muammolar yechilmagan masalalar bor desak bu adolatdan bo'ladi. Ana shuning uchun sizlar bilan ham bugun mana shu eng quyi pog'onada kichik biznesni qanday qilib rivojlantirish bo'yicha savollarga javob topishimiz kerak. Bu yil boshida kichik biznes toifasiga kimlar kirishini aniq belgilab oldik. Endi kichik tadbirkorlarni oyoqqa turib olishi va faoliyatini kafolatli kengaytirish uchun mutlaqo yangi yondashuvlarni joriy qilishimiz hayotni o'zi majbur qilyapti. Bunda ushbu soha vakillarini tadbirkorlikka o'qitish, ularga loyiha qilib berish, faoliyatini moliyalashtirish, mahsulotlarga bozor va biznesiga sheriklar topish bo'yicha yangi tizim yaratiladi. Yaxlit degani agar mana shu yana takror avvalambor kichik biznesni o'qitishimiz kerak. Qanday og'ir bo'lmasin, mana shu tadbirkorlar palatasi rahbariyati, hokimlar mana shuni hammasi yozib olish. O'qitish. Hamma yerda aytganimdek, najot o'qitishda, ta'limda. Agar shu kichik biznes vakillariga o'qitish, ularga loyihalar qilib berish, faoliyatini moliyalashtirish bo'yicha aniq masalalarni hal qilmas ekanmiz, ularda 1-2 bo'lmaydi. Buning uchun eng avvalo yangi tizim yaratamiz. Eng avvalo qishloq qurilish bankini biz yangi biznesni rivojlantirish bankiga aylantiramiz. Endi mutlaqo O'zbekistonda yangi bank paydo bo'ladi. Shu bilan faqat shu yo'nalish bilan shug'ullanadi. Qishloq qurilish bankini biznesni rivojlantirish bankiga aylantiramiz. Magatsangiz ko'p gapirish mumkin. Eng katta masala moliyalashtirish masalasini, arzon kredit, o'qitish, sharoit yaratish, sherik bo'lish bo'yicha bitta davlat banki moliyasi bilan, puli bilan mukammal shu kichik biznes bilan shug'ullanadi. Men o'ylayman, bu juda to'g'ri bo'ladi. Albatta, yana bir buni oldin o'qitishimiz kerak, sharoit yaratishimiz kerak. Ana shunda keyin qandaydir o'zgartirish bo'ladi. Shuning uchun biznesni rivojlantirish yangi bank qishloq qurilish banki aylantiramiz. Ushbu yangi bankning faoliyati ham, ishlash uslubi va moliyalashtirish mexanizmlari ham mutlaqo yangicha bo'ladi. Jumladan bank huzuridagi har bir hududda jami 14 ta kichik biznes markazlari tashkil etiladi. Shuning uchun 14 ta hududimizda rahbari mana shu biznes rivojlantirish banki bilan do'st bo'lib birgalikda muammolarni hal qilib, takliflarni inobatga olib, ish tizimimizni o'zgartirsak, o'sha mana aytgan 40 ta rayon ham o'zgaradi va mana aytgan 9400 ta mahalladagi sharoit, muhit mutlaqo boshqacha o'zgaradi. Oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida tajriba orttirgan 500 mingdan ziyod mikrobiznes vakillari bor. Jami 1.6 million aholi dasturda qatnashgan. Endi mana aytgandek 9400 ta mahalladagi hokim yordamchilari o'z hududida bitta ishchi joyi bo'lsa, ikkita bo'lsa, endi mikrodan kichik biznesga o'smoqchi bo'lgan 3-4 nafar tadbirkorni har oyda shu markazda o'qitib boradi. Har oyda mana shu har bir mahallada 4 tagina, 5 tagina mana shu kichik biznes vakillarini bu bank o'qitadimi xohlasa. Viloyat hokimlari, tadbirkorlar palatasi, hokim yordamchilari bor joylarda har bir mahallada 9400 ta, har oyda 4 ta, 5 tagina mahallada kichik biznesni o'qita olsak, bilasizlarmi, tasavvur qilinglar qanday natija o'zgaradi. Shuni qilsa bo'ladimi xohlasa? Bo'ladi. Qila olamizmi? Og'ir bo'ladi, lekin boshqa yo'limiz yo'q.
Endi bilasizlar mı? Quy pog'onaga tushmasak natija bo'lmaydi. Markazlar esa mana shu 3-4 ta tadbirkorni har oyda markazlarga bog'lab oborib berayotgan mana shu bizda 9400 ta mahallada hokim yordamchilari bor. Ularda aynalma mablag' ham bor, sharoit ham bor. Endi bir oyda 4 tagina balani markazga borib, 4 tagina fuqaromizni kichik va o'rta biznesga o'qitib, ularga moliyalashtirish oyoqqa turish imkonini yaratib bersak, tasavvur qilinglar, bir oyda qancha vaziyat o'zgaradi. Buni nazoratga olsak bo'ladimi? Bo'ladi. Tizim qilsak bo'ladimi? Mana bankim qilib berib, men keyin aytaman, moliyalashtirishni ham hal qilib beramiz. Shuyan, shuni ham qilmay, rayon hokimlari, viloyat hokimlari, ishsizlar ko'p deb. Nima uchun men yana bir marta aytmoqchiman. Farg'onada, mana Farg'ona hokimi ham eshitlayapti. Buxoroda va Toshkent viloyatida mana Samarqandga tayyorgarlik katta ko'ryapmiz. Menga namoqul bo'ldi tayyorgarlik ko'rish Samarqandda. Hozir yangicha tizim hokimlarni kelib berdi, o'qityapmiz o'sha Bulung'ur, Urgut, Toyloq, Oqtep, Oqqo'rg'on mana rayon Toshkent viloyatlari va shunga o'xshagan hamma rayonlarda mana xuddi Toshkent viloyatida o'qitgandek Samarqanddagilar ham Oltiariqda tajribasini o'rgatyapmiz ko'p joylarda. Imkoniyatimiz juda ko'p, lekin ularni biz xohlamaymiz-da, bizga bo'lavuradi deb yuryapmiz. Agar biz yangi O'zbekistonda odamlarni rozi qilamizsak, o'zimizni qiynashimiz kerak. Endi mana quy pog'onaga agar 3ta 4ta bir oyda hokim nazorat qilib, biznesga pul berib, tadbirkorlikda sharoit yaratib, 9400 ta mahallada bir oyda qancha kichik biznes rivojlantirib, qancha ish joy qilsa bo'ladi. Bular sekin-sekin chaqlanib, nima deydi, sharoitlarni o'rganib, 1 yil, 2 yil ichida o'rta biznesga baribir o'tadi. Unga o'rganishimiz kerak, unga bank sharoit yaratish kerak, o'qitish kerak. Shuning uchun markazlar esa tashabbuskor biznes loyihalarini ishlab chiqishga o'sha 3ta 4ta odamga ko'maklashadi, o'zi beradi. Sani mahallangda mana xizmat qilsa bo'ladi, xizmatlarni palon turini qilsa bo'ladi, desa bo'ladimi? Butun rivojlangan davlatlar shundan boshlagan o'zi. O'z hisobidan bank, markaz, bank o'z hisobidan yangi loyiha qilmoqchi bo'lgan tadbirkorlarni o'z hisobidan o'qitadi, davlat o'qitadi endi. Davlat bunga pul beradi. Mana shuni har bir rayonni hokimi endi ham bo'lsa, imkoniyatim yo'q desa, o'zi borib o'sha biz aytgan biznesni rivojlantirish bankida hokim ham o'qisa o'zi yaxshi bo'lar edi. Bo'lmasa imkoniyati bor, mahalliy byudjet puli bor, chetdan mutaxassis olib kelish imkoniyati ham yaratganmiz. Qanday qilish kerak bo'lsa, mana biz Xitoyga boryapmiz, Turtsiyaga boryapmiz, Yaponiyaga boryapmiz, ko'p narsani o'rganib kelyapmiz ku rahbarlar. Olib kelinglar, Xudo xayrlaringni bersin, imkoniyatlaring bor, sharoitlaring bor, xalqni oldida ochiq-ochiq gaplashinglar. Mana men bu yil shunchani o'rgataman, shuncha narsa qilaman. Nimaga bitta ayol boshi bilan Konimexda shunda 1000 ta ishchi joy yaratgan qizlarimiz bor, sizlar qilolmaysizlar. Nimaga aytsangiz, sizlarga ko'plarimiz befarq. Mana 60 ta rayondan hali yana 6 oy bor. 60 ta rayondan 40 tasi bizga bo'lavuradi deb yuribdi. 20 tasi chiqdi toifasidan. Amanga hamma hokimlar va'da bergandi, janob prezident, biz chiqaramiz deb. Mana bir oy ichida 200 ta rahbarni ishdan oldik. 200 tadan ko'proq. Nimaga? Aravani tortmayapti. Nimaga? Bugungi hayotga munosib emas, bo'lavuradi deb yashayapti. Tahlil qilmaydi, televizor ko'rmaydi. Dunyoda nima bo'layapti, qanday raqobat bosib kelyapti, bu raqobatga qachon munosib bo'lamiz degan savolga javob topmayapti. Shuning uchun biz ular bilan majbur bo'layapmiz xayrlashishga. Shuning uchun o'z hisobidan mana shu biznes rivojlantirish banki o'z hisobidan yangi loyihalarni qilmoqchi bo'lgan tadbirkorlarni o'qitadi. Yangi loyihalarga zarur mutaxassislarni kerak bo'lsa chetdan jalb qiladi. Shunga ham pul beramiz, valyuta beramiz. Shuning uchun 208 ta rayonni hokim va viloyat rayon hokim, shahar hokimlari shuni yozib olib, shu ishlarni qilinglar.
kuyup oğanadı. Tadbirkarlar bana biz bunlar bilen bu alaka mülakat, açık mülakat kılayıp şunu örgütünler Huda hayırlarını versin. Tadbirkarlar için buhalteriye bana 4'te 5'te tadbirkarlar için biznesini rivojlantirish banki nimani o'rgatadi? Buhalteriya nima degani? Soliq audit nima degani? Marketing nima degani? Huquqiy va boshqa konsalting xizmatlarini ko'rsatishni joriy etamiz, amalda ko'rsatamiz. Mana shunda agar 208 ta davlat idorasi rahbarlari tadbirkorlarni siz deb bu gaplarni qilsa, jamiyat jamiyatimizda vaziyat keskin o'zgaradi. Mana shuni dunyo qarashimizni o'zgartirib, tadbirkorlarga sharoit yarata olsak, jamiyatimizda o'zgarish albatta bo'ladi. Ikkinchidan, hududlardagi kichik biznes markazlarida o'qigan tadbirkorlarning loyihalarini eng qulay shartlarda moliyalashtirishni yo'lga qo'yiladi. Tadbirkorga qarab biznesini rivojlantirish banki rayon toifasiga qarab foizini aniqlaydi. Nechi foizli kredit qanday berish kerak? Uzoq og'irlarga nechi foiz? Markazga yaqin markazdagi kichik biznesga nechi foiz? Shunda ham imkoniyat yaratamiz. Bunda kichik biznes loyihalarini 10%ga, kichik biznes loyihalarining 10%ga tadbirkor investitsiya kiritsa agar 10%ini o'zi bitta kechirasiz qandaydir ulushi bilan kirsa tadbirkor kichik biznes loyihasining 10%ini 45%ga biznes rivojlantirish banki o'zi kiradi. Mana shuni tasavvur qilinglar, 45%ga bank ulushi bilan kiradi kichik biznesga. Qolgan 45% uchun davlat ko'magidagi alohida resurs beramiz. Yana bir marta mana shu tadbirkorlikni rivojlantiramiz deb bekordan-bekorman kichik biznesdan boshlaganimiz yo'q. Lekin ko'chadan kelgan har bir odam bo'lavermaydi tadbirkor. Tadbirkor bo'lish sizlardek bo'lish qiyin. Sizlarning tarixlaringda agar 10 yillik, 15 yillik emas, 7 yillik tarixlaringni o'rganinglar, oldin qanday edi sharoit? Hozir qanday bo'ldi? Shuning uchun 10% ulushi bilan kelgan tadbirkorga yana bir marta mana shu 45%ga bank ulushi bilan kiradi. Qolgan 45%ni davlat alohida resurs beradi. Ushbu maqsadlar uchun tadbirkorlik yilida bankning o'zi 500 million dollar olib keladi, davlat yana shuncha 500 million dollar miqdorda alohida mablag' ajratadi. Bu 1 milliard dollar degani. Birinchi galda yetadimi yo'qmi? Men o'ylayman, yetadi. Rahmat. Kreditlar tadbirkorlarga 5-7 yil muddatga imtiyozli shartlar asosida alohida beriladi. Ushbu mablag'larning 200 million dollari bo'yicha kredit liniyalari 1-oktyabrdan aniq ochiladi. Ana shu qaysi viloyat, rayonda hokimi tezroq o'zlashtirib, bugundan boshlab bu biznes, mana shu biz biznesni rivojlantirish bankiga bir fidoiy rahbarni topib, 14 ta bankni viloyat hokimlari o'zlari mana shu biznes bilan rivojlangan odamlarni qo'ysa, shu qandaydir bankni rahbarini ham biznesga yaqinroq odamni qo'yish kerak. Haligi byurokrat bo'lish kerak emas, biznesga yaqinroq hozirgi sharoitni tushungan odamni qo'yish kerak. Ana shuni qila olamizmi yo'qmi? Qila olamiz agar harakat qilsak. Mumkinmi yo'qmi O'zbekiston sharoitida? Mumkin agar sizlar uyg'onsalaring. O'z biznesini yo'lga qo'ya olgan kredit va soliq tarixi
toza bo'lgan tadbirkorlarga faoliyatini yangi bosqichga olib chiqish uchun kredit olishdagi garov talabi 50%ga kamaytiriladi. Loyihani yurgizishda qo'shimcha resursga ehtiyoj bor korxonalarga mavjud kreditga qo'shimcha mablag' ajratishga ruxsat beriladi. Bunga alohida yiliga qo'shimcha 1 trillion so'm ajratiladi. Shuningdek, loyiha doirasida olib kerilayotgan asbob-uskunalar sug'urtalash, xomashyo va materiallarni sertifikatlash xarajatlarini markazlar tomonidan qoplab beriladi. Umuman, dasturda ishtirok etayotgan kichik biznes korxonalar faoliyatini 3 yilgacha tekshirishga yo'l qo'yilmaydi. Uchinchidan, kichik biznes markazlari ko'magida loyiha tashabbuskori va yirik davlat korxonalari bilan kooperatsiya aloqalarini mutlaqo yangicha o'rnatiladi. Bunda yangi korxonalarda zamonaviy texnologiyalarni joriy qilish, xodimlar malakasini oshirish va mahsulotlarni realizatsiya qilishga markaz yordam beradi. Shu bilan birga ushbu korxonalarga davlat xaridlarini tizimiga o'zi ishlab chiqargan mahsulotlarini mana shuni ham tadbirkorlar yozib olsin. Shu bilan birga ushbu korxonalarga davlat xaridlarini tizimida o'zi ishlab chiqargan mahsulotlarni 2 yil davomida to'g'ridan-to'g'ri shartnoma bilan sotishga ruxsat beriladi. To'rtinchidan, kichik biznes markazlarini boshqaruvga xususiy sheriklik ham jalb qilinadi. Ushbu tadbirkorlarga biznesni rivojlantirish bankiga ulushdor bo'lib kirishga ham huquq beriladi. Men o'ylayman, bu to'g'ri bo'ladi. Nimaga desangiz, bankning ichida agar o'zi biznes vakillari ulushi bilan kirsa, bu juda katta ma'lumot hamkorlikning natijasi bo'ladi. Moliyaviy hamkorlik natijasi bo'ladi. Ulushdor bo'lib kirishga huquq beriladi. Shuningdek, markazlarga xorijiy mutaxassislarni ham jalb qilamiz aytganimdek. Bunda biznes konsultant, muhandis texnolog, dizayner, mehmonxona boshqaruvchisi, marketolog, agronom, veterinar urug'shunos kabi xorijdan jalb qilingan mutaxassislarga O'zbekistonda ishlash uchun ruxsatnoma berish muddati hozirgi 1 yildan 3 yilga uzaytiriladi. Ishlashga ruxsatnoma to'lov esa hozirgi 10 million so'mdan 330 ming so'mga tushiriladi. Ularga hududiy mehnat organidan ishga jalb etish maqsadida muvofiqligi to'g'risidagi xulosa olish talabi yo'q qilinadi. U ham eskidan qolgan byurokratiya tizimi u mutlaqo hozir bizga to'siq bo'lib turibdi. 5-dan yangi tizimni joriy qilish bo'yicha alohida qonun ham qabul qilamiz. Bunda markaz bilan hamkorlikda kichik biznes loyihalarini amalga oshirish bilan bog'liq barcha jarayonlar soddalashgan tartibda belgilanadi. Albatta, bank ham, markaz ham yangi loyiha daromad keltirib, tadbirkor faoliyati rivojlanishidan manfaatdor bo'lishi zarur. Shuning uchun yangi kichik biznes loyihasi ishga tushgach mana shuni ham hokimlar yozib olib, tadbirkorlar mana shu kichik biznesni rivojlantiraman deb, baribir sizlarda ham yangi loyihalaringiz bor. Yangi kichik biznes loyihasi ishga tushgach, 2 yil davomida ulardan tushadigan barcha soliqlar biznesni rivojlantirish bankining aylanma mablag'i uchun o'tkazib beriladi. Davlatga emas, bankga o'tkazib beriladi. Qani endi buni tushunayotgan rahbarlar ko'proq bo'lsa, joylardagi odamlar shuncha imkoniyatlar juda ko'p tajribani o'rganib,
yana bir marta aytaman, Singapurni, Yaponiya, Xitoylarni tajribasini o'rganib, bunday xulosalar qilyapmiz. O'zbekistonda ham qilsak bo'ladi. Lekin yana bir marta aytaman, biznesni rivojlantirish bankini aylanmas mablag' uchun yetkazib, bankni o'zini ham biznes markazini ham rivojlantirishga u ham beparq bo'lmaydi. Qancha tadbirkor yaxshi ishlasa, unga ko'proq mablag' tushadi. Mana nima uchun aytyapmiz bu gaplarni? Ya'ni tadbirkor qancha ko'p daromad topishdan bank manfaatdor bo'ladigan yangi tizim yaratiladi. Eng asosiy ushbu dasturda istalgan davlat va xususiy bank ishtirok etishi o'zlari ham resurs jalb qilishi mumkin bo'ladi. Bitta bank emas, mana shu bitta bank natijasida boshqa qaror shunday bo'ladiki, boshqa davlat va xususiy bank ishtirok etishi o'zlari ham resurs jalb qilishi mumkin bo'ladi. Boshqa yo'limiz yo'q. Agar shuni qilmasak, kutib o'tiraveramiz. Kutib o'tirishdan hech qachon manfaat hech kim topmagan. Banklarning dastur doirasida olgan foydasi soliq bazasidan chegirib tashlanadi. Soliq bo'lmaydi, foydadan soliq bo'lmaydi. Bizga bankni rivojlanish kerak. Davlatga u pul manfaat olib kelmaydi. Shuning uchun banklarning dastur doirasida, yangi dastur doirasida olgan foydasi soliq bazasidan chegirib tashlanadi. Shunda tadbirkorlarda ham, banklarda ham manfaat va raqobat foyda bo'ladi. Buning uchun Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, xalqaro moliya korporatsiyasi va boshqa xalqaro moliya tashkilotlaridan yana 500 million dollar jalb qilamiz. Maqsadimiz 1 yil ichida mana shu har bir hokim, mana shu pul bu tadbirkorlarga 500 millionni ham biz o'zlaring bilasizlar, mana shu Yevropa tiklanish taraqqiyot banki bilan kelishganmiz. Bu pullar aniq, lekin bu pullar beradi. Kim buni halol, pok, korrupsiyasidan o'z vaqtida loyihalar, eng katta masala loyihada. Shuning uchun biz yangi bank tashkil qilyapmiz. Loyiha qilishda hali tajribamiz yo'q. Shuning uchun bu 500 millionni olib kelib, u 1 milliardga qo'shimcha bo'ladi. Maqsadimiz 1 yil ichida kamida 550 mingta kichik biznes subyektlarini oyoqqa turg'azish, kamida 25 mingta o'rta korxonalarga aylantirish kichik biznesni. Hokimlar shuni yozib olsa, agar yozib, nima uchun prezident kuyib pishib buni gapiryapti deganiga, kamida yana bir marta 25 mingta o'rta korxonalarga aylantirish sohaga eng kamida 250 mingta yangi doimiy ish o'rinlarini bemalol yaratsak bo'ladi. Agar shuni har bir viloyat, rayon hokimlari, odamlar, mana bugun prezident nima uchun uchrashyapti biznes vakillari bilan, mana bu birinchi yo'nalishimiz. Mana shu agar quy pog'onadagi kichik va o'rta biznesni mana shunday rivojlantirsak, 1-2 yilda mutlaqo baribir kichik biznessiz o'rta biznes bo'lmaydi. O'rta biznes kooperatsiya qilib katta korxona bo'ladi. Bu katta korxonalardan keyin kompaniyalar bo'ladi. Bunga vaqt kerak. Nima deydi? Sabr kerak, toqat kerak, tizim kerak, qaror kerak, yaxshi qonun kerak. Shuning uchun sizlar ham o'z takliflaringizni berish uchun men sizlar bilan uchrashaman va har safar sizlar bilan mana shunday ochiq muloqot qilamiz. Ikkinchi yo'nalish kichik biznes bo'yicha nima takliflaring bo'lsa, mana biz, men o'zimda takliflarimni aytdim. Yana bir qandaydir joylarda yaxshi bunga qo'shimcha takliflaringiz bo'lsa, men eshitishga tayyorman bugun. Ikkinchi yo'nalishimiz kichikni bunday qilamiz. Endi o'rta biznesni barqaror iqtisodiy o'sish garovi desak, bu kim? Faqat va faqat o'rta biznes. Hurmatli biznes vakillari, iqtisodiyotimizni yangi texnologiya va innovatsiyalarga asoslangan sifatli hamda raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqaradigan muhim pug'uni bu albatta o'rta biznes. Lekin hozir o'rta biznes uchun sharoitlar yetarli emas desak, bu ham to'g'ri bo'ladi, bu ham adolatdan bo'ladi. Faqatgina tadbirkorlik jamg'armasi tijorat kreditlarga kafillik yoki kompensatsiya berib kelyapti. U ham barchaga emas. Shu bois biz kichikdan o'rta biznesga o'tish istagida bo'lgan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ham yangicha yondashuvlarni yo'lga qo'yamiz. Bu borada biznesni qo'llab-quvvatlash bo'yicha
mavjud jamg'armalarning faoliyatini ham ish uslubini ham tubdan o'zgartiramiz. Mana shuni yana viloyat va mutasaddi 208 ta rayon shahar hokimlari va kerakli bo'lgan mutasaddilar yozib olsin. Nima degani bu? Endi tadbirkorlik jamg'armasi bosh vazir o'rinbosari Qo'chqorov bunga mas'ul xizmat ko'rsatish yashil va energiya samaradorlik loyihalariga moliyaviy yordam ko'rsatishga tadbirkorlik jamg'armasidan pul beramiz. Mana aytaman qayerda olamiz, nima qilamiz. Sanoat rivojlantirish jamg'armasi Xajjayev javob beradi. Ikkinchi keyingi bosh vazirimiz o'rinbosari sanoat loyihalari uchun mas'ul bo'ladi. Mana shu ikkita bosh vazir o'rinbosari bittasi tadbirkorlik jamg'armasiga, bittasi sanoat rivojlantirish jamg'armasiga boshliq bo'lib, bugungi hamma gaplarni tizimli pastga tushirib, joy-joyiga yetkazishga mas'ul va javobgar. O'tirib yozinglar. Biz jamg'armalarni boshqarishga malakali xorijiy menejerlarni ham albatta olib kelamiz. Ushbu jamg'armalar byudjet mablag'lari bilan cheklanib qolmaydi. Ularga mustaqil investitsiya jalb qilish vakolati ham beriladi. Bu orqali kelgusi bir yil ichida ushbu jamg'armalar o'rta biznes uchun qo'shimcha yana 1 milliard dollar mablag' olib keladi. Birinchidan biz driver tarmoqlarda istiqbolli loyihalarni amalga oshirish uchun sanoat rivojlantirish jamg'armasini tashkil etib, dastlabki bosqichda unga 200 million dollar ajratdik. Jamg'arma 1 sentyabrdan boshlab yangi loyihalarni moliyalashtirish uchun xorijiy valyutada 5%, milliy valyutada 10% stavkada 10 yil muddatga kredit ajratadi. Sanoat korxonalariga 1 yil muddatgacha xorijiy valyutada 4%, milliy valyutada 10% stavkada aylanma mablag' taqdim etadi. Bunda olib keladigan asbob-uskuna uchun 15%lik avans to'lovlari ham jamg'arma tomonidan kredit qilib beriladi. Marketing, loyihalashtirish, xorijiy mutaxassislar jalb qilish xarajatlarining 20 ming dollargacha qismini kompensatsiya ham to'lanadi. Ana shuni ma'lumayman, agar kim mana shu driver tarmoqlarga istiqbolli loyihalarni ikkita jamg'arma orqali agar hammasini amalga oshsak, mana shunday davlat ko'mak berishga biz hamma sharoitlar yaratamiz. Ikkinchidan, sanoat ipotekasi tizimi yo'lga qo'yilib, tadbirkorlarga tayyor biznes shaklida ishlab chiqarish maydonlari qurib beriladi. Jumladan har bir viloyatda kamida 3 tadan yangi sanoat zonalarini tashkil etiladi. Bundan tashqari sanoat zonalarida ishlab chiqarish obyekti ishga tushirilib, investitsiya majburiyatlari bajarilgandan so'ng yer maydonlarini, mana shuni tadbirkorlar yozib olsin, yer maydonlarini xususiylashtirishga ruxsat beriladi. Hozircha bu narsa yo'q. Men bilaman, sizlar ko'pdan burun bu muammoni ko'p eshityapman. Bu to'g'ri, bu juda katta muammo, lekin agar sanoat, agar mana shu investitsiya majburiyatlarini bajarib, korxona qilsalaring, yerni ham xususiylashtirishga ruxsat beramiz. Vaqt soat keldi. Endi o'rgandik, tajriba orttirdik. Urra-urra qilib bilan bo'lmaydi buni. Mana shuni tizimli, tartibli, qonuniy qilib qilsak, ma'lumayman, endi to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun yer maydonlarini xususiylashtirishga ham ruxsat beriladi. Uchinchidan, oxirgi yillarda katta-katta investitsiya dasturlarini amalga oshirish hisobiga mamlakatimizda 20 mingga yaqin zamonaviy uskunalarga ega korxonalar barpo etildi. Bularning yarmi o'rta korxonalardir. Bu korxonalar faoliyatini kengaytirish uchun ularga yangi investor va brendlarning jalb qilishga ko'maklashimiz zarur, yana bir marta zarur. Agar yangi investor va brendlar kelmasa, yo'nalish bo'lmaydi, bozor topolmaymiz. Shu bois, endi agar korxona xorijiy brend
investor bilan kelishuvga erishsa, unga yangi tashkil qilingan sanoat jamg'armasi 25% gacha kapitaliga sarmoya bilan kirishga mumkin bo'ladi. Bu sarmoya deganimiz davlat kafolatli 25% ulushi bilan kiradi. Agar buni to'g'ri tushungan bo'lsalaring, bu juda katta imkoniyat tadbirkorlarga. 4-chisi. Agar mana shu yana bir marta bu 3-chisi xorijiy brend va investorlar bilan kelishuvga erishilsa degani. Brend olib kelishimiz kerak. Endi brend bo'lmasa bozor topolmaymiz. Bozor topolmaganimiz bu skladga ishlaymiz. Bu degani ertaga rivojlanish, valyuta tushumi bo'lmaydi. 4-chidan tadbirkorlik jamg'armasi iqtisodiyotimizni yana bir drayveri bo'lgan xizmatlar sohasiga mas'ul bo'ladi. Jamg'armaga salohiyatli o'rta biznes korxonalariga ulushdor bo'lib kirishga vakolat beriladi. Buning uchun joriy yilda jamg'armaga qo'shimcha 25 million dollar, kelgusi yilda yana 100 million dollar alohida mana shu jamg'armaga qo'shimcha ajratiladi. Shu bilan birga jamg'arma tomonidan o'rta biznes uchun xorijiy valyutadagi kreditlarga ham kafillik beriladi. Jamg'arma turizm, savdo va servis sohalarida xizmatlar ipotekasi tizimini joriy qiladi. Endi mehmonxona, restoran, savdo kompleksi, avtoturargoh, yoqilg'i shoxobchasi, kemping kabi obyektlarning tayyor loyihalarini tadbirkorlarga taklif etiladi. Shuningdek, jamg'arma tadbirkorlarga xizmat ko'rsatish obyekti uchun yer sotib olish, bino inshootlar qurish va aylanma mablag' uchun ham resurs ajratadi. Shu bilan birga korxonalarda yashil texnologiyalar joriy qilish uchun xorijiy hamkorlarimizdan 100 million dollar jalb qilinadi. Bu ikkita yangi tizim 1 oktyabrdan to'laqonli ishga tushiriladi va kelgusi 1 yilda o'rta biznesga, sanoat sohasiga 2000 ta va xizmatlarga 10 000 ta yangi loyihalar moliyalashtiriladi. Agar birgalikda astoydil ishlasak, mana shu narsalarni tushunib olsak, tadbirkorlar bu sharoitdan to'g'ri foydalanib, mana shu o'tirgan hokimlar bekordan vaqtini o'tkazmasa, mana yaqinda men Buxoroda bo'ldim, mana shu rayon hokimlari menga yana bir marta janob prezident, biz bir oldin ko'p yillari mana shu Kogon rayonining hokimi menga aytdi. U ham ko'p yillari viloyat, rayon hokimi bo'lgan. Bir paytlari 95% qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanardim dedi. Hozir 5% ham shug'ullanmayapman dedi. 5% paxtani ham, g'allani ham klaster qilyapti. Men nima bilan shug'ullanishim kerak endi? Albatta, faqat va faqat xalqni dardi bilan, manfaati bilan, yana bir marta nima bilan? Tadbirkor bilan shug'ullanish kerak. Tadbirkor va mana shu agar rayonda hokimlari bugun gaplarni qalam olib, o'zlari bir kechirasiz, balamparvoz gapni yo'q qilib, qalam bilan izlanish qilib o'rgansalar, har bir rayonda, har bir mahallada jamiyat o'zgaradi. O'tiring Zarif, o'tiringiz. Shuning uchun agar birgalikda astoydil ishlasak, mana shu o'rta biznes ushbu yangi imkoniyatlar hisobidan qo'shimcha 1 milliard dollarlik xizmatlar, 5 milliard dollarlik yangi mahsulotlarni ishlab chiqib, 350 ming yangi ish o'rinlarini bemalol tashkil qila olamiz. Mana tasavvur qilinglar, narigi kichik biznesga 250, bu yerda bemalol 350. Mana qanday kambag'allikni qisqartirish va biznesni rivojlantirish chora-tadbirlari ko'rsak bo'ladi. Agar buni haqiqiy ishga solsak, mana ikkita masala. Kichik biznes bo'yicha, o'rta biznes bo'yicha mana nima deydi, tushuntirdim, lekin buni hamma ham darrov tushuna olmaydi. Buni joylarga tushiramiz, odamlar borib o'rgatadi. Agar mana shu viloyat hokimlari bugun ularga ham so'z beraman, tushunmagani tushunsin, tushunmagani tushunolmasa ertaga biz bilan yelkadosh hamkor bo'lolmaydi. Biz ular bilan xayrlashishga majbur bo'lamiz.
Zaman o'zgaryapti, talab o'zgaryapti. Yangi O'zbekistonga yangi tashabbuslar, yangi takliflar, yangi yo'nalishlar, mana shu kichik va o'rta biznesni rivojlantirmasak, biz tadbirkorlikda rivojlanmaymiz, raqobat bo'lmaydi. Ana shuni sizlar hammalaring bilishlaring kerak. Bugungi yig'ilishimizda 3-chi yo'nalish bu yangi bozorlarga sifatli va raqobatbardosh mahsulot bilan chiqish. Aziz do'stlar, shubhasiz so'nggi yillarda bunga e'tibor qaratib, ishlab chiqarish hajmini 1.5 baravarga oshirganimiz iqtisodiyotimizda yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlandi. Bir narsani to'g'ri tushunishimiz zarur. Biz ayrim mamlakatlarga kabi neft, gaz resurslarini sotish hisobiga yuqori iqtisodiy o'sishni ta'minlay olmaymiz. Mana shuni hammamiz bilishimiz kerak. Bizda bunday resurslar yo'q. Bori ham xalqimiz ko'payapti, o'zimizga kerak. Chetga sotolmaymiz. Biz bu ishda ko'p ishlar qilyapmiz. Xudo xolosa bu yil xalqimiz sezadi qish paytida nima qilgan ishlarimizni. Lekin yana bir marta aytaman, neft, gaz resurslarini sotish hisobiga yuqori iqtisodiy o'sishni ta'minlay olmaymiz. Bizning neftimiz ham mana shuni yozib olinglar. Bizning neftimiz ham, gazimiz ham siz kabi tashabbuskor, ishbilarmon, tadbirkor, tadbirkorlar xomashodan yaratayotgan yuqori qiymatli va sifatli mahsulotdir. Agar bizda u neftni, gaz sotishga imkoniyatimiz yo'q, o'zimizga kerak. Faqat mana shu men sizlarga ishonaman. Yana bir marta aytaman. Tashabbuskor va ishbilarmon qo'shimcha qiymat yaratib xomashodan mana paxtadan yaratyapmiz-ku qo'shimcha qiymat. Mana hozir biz juda katta mana shu katta marralarni olayapmiz. Qolgan mana shu resurslarimizdan xomashyolarimizni ham qo'shimcha qiymatni ishlatish bo'yicha mana bitta kalinni agar olsak, kalin chetdan mahsulot olib kelyapmiz. Kalin mahsulotni bizdan olib ketib, odamlar mahsulot qilib sotyapti. Chetdan ko'mir olib kelyapmiz. O'zimizda zaxiramizda ko'mir ham bor, kalin ham bor, uran ham bor. Lekin biz bu bilan shug'ullanganimiz yo'q shu vaqtgacha. Shuning uchun agar har safar mana men o'tkazgan yig'ilishlarda ma'lumotlayman xalqimiz ko'rib boradi. Bu sohaga biz juda katta imkoniyat, mablag', sharoit, yangi loyihalarni amalga oshirib, yana bir marta xomashyodan qo'shimcha qiymat bu degani bozor va ishchi joy yaratmoqchimiz. Ana shuni hech qachon unutmashimiz kerak. Shuning uchun men sizlarga juda qattiq ishonaman va men sizlarni bilamanki, mana shu tashabbuskor va ishbilarmonlar, tadbirkorlarimiz bizni O'zbekistonimizni, yangi O'zbekistonni mana shu qudratini, kuchini mana shu nima deydi, amalga oshirishiga biz sharoit yaratamiz va sizlar buni albatta sizlar yaratasizlar. Shu bois mahsulotlarimiz tashqi bozorlarga sifatli, talabgorligi yuqori va raqobatbardosh bo'lishi kerak. Buning uchun sizlar ishlashlaring kerak. Buni natijasiga erishish uchun ishlab chiqarishni mutlaqo yangi bosqichga olib chiqib, keskin o'sish qilishimiz vaqtni o'zi bizni majbur qilyapti. Ana shuni hammalaring qo'shimcha loyihalar, qo'shimcha takliflar, qo'shimcha imkoniyatlardan foydalanib, sifatli, raqobatbardosh, bozorbop mahsulot chiqarishni biz shoshilishimiz kerak. O'tgan yilgi ochiq muloqotda yangi O'zbekiston raqobatbardosh mahsulotlar yurti dasturini boshlagan edik. Dastur doirasida 100 ta yetakchi eksportchi korxonalar tanlab olinib, ularga kredit, soliq, boshqona bo'yicha alohida rejim joriy qilindi. Natijada joriy yilda bu korxonalar eksporti 1.5 baravarga ko'payib, 1.2 milliard dollarga yetkazildi. Umuman eksportni qo'llab-quvvatlash hisobiga so'nggi 4 yilda bunday korxonalar soni 4.5 mingtadan 7200 taga ko'paydi. Chetga sotilayotgan mahsulotlar turlari 1.5 mingtadan 3 mingtaga oshib, geografiyasi 139 ta mamlakatdan 164 taga kengaydi. Tashqi bozorlarga tayyor mahsulot sotish hajmi 2 baravarga, bunda tovarlar eksporti ulushi esa 50% dan
65% oshdi. Shu bilan birga xalqaro maydondagi vaziyat hisobiga logistika xarajatlari 3-4 baravarga oshib ketdi. Bu ham mana aytgan muammo va bu ham haqiqat. Shu bois biz eksportchi korxonalarni qo'llab-quvvatlashni ishchi yil davom ettiramiz. Ular uchun moliyaviy imkoniyatlarni yanada kengaytirishimiz shart va zarur. Bunda logistika xarajatlarini kompensatsiya qilish qo'shimcha ular uchun 100 million dollar yo'naltiramiz. Shuningdek, mahsulotlarni xorijda sertifikatlash, xalqaro standartlarni joriy qilish va bu borada mutaxassis tayyorlashga yana 25 million dollar alohida bu o'qish uchun ajratamiz. Biz yangi O'zbekiston raqobatbardosh mahsulotlar yurti dasturini joriy yilda davom ettiramiz va bu dasturlar bilan qamrab oladigan korxonalar sonini 500 taga yetkazishimiz zarur. Ular uchun dasturda barcha imtiyozlar davom ettiriladi. Eksportni kengaytirish bo'yicha yana bir katta imkoniyat bu nufuzli xorijiy brendlarni mamlakatimizga jalb qilish hisoblanadi. Misol uchun yillik bozori 100 milliard dollardan oshadigan dunyoning eng mashhur 50 ta brendi korxonalarimiz bilan ishlashga katta qiziqish bildirmoqda. Topshirig'imga ko'ra ishchi guruh Ispaniya, Germaniya, Polsha, Turkiyaning yirik brendlari bilan muzokaralar o'tkazib keldi. Ular mahalliy korxonalarimizga 3 milliard dollarlik buyurtma berishga hozirning o'zida tayyor. Bunday imkoniyat bizda hali hech qachon bunday imkoniyat bizda korxonalarimiz bunday raqobat dardosh mahsulot chiqarmagan. Shuning uchun hozirda o'zida mana shu turkiyalik, ispaniyalik, germaniyalik, polshalik bizda hamkorlarimiz 3 milliard mahsulotni bizdan milliard dollarga sotib olishga tayyor. Buning uchun ular so'rayotgan 3 ta eng muhim masala xalqi berimishimiz zarur. Birinchi nimani ular talab qilyapti? 3 milliard sotib olishga tayyorman, lekin birinchi masala. Birinchisi ishlab chiqarish, xalqaro standartlar, ekologiya va sertifikatlash talablarini joriy qilamiz, qilishni talab qilyapti. Buning uchun mahalliy korxonalarimizga mutaxassislarni ularning talabi asosida o'qitishimiz zarur. Ikkinchi, mahalliy korxonalarimizdagi ishchilarga munosib mehnat sharoitlarini yaratib berishdi. Ular kelib ko'rinmoqchi. O'zi sharoiti qanday bo'lardi? Shunda biz sotib olamiz, deyapti. 3-chi, brendlarning mahsulotlari olib kirish va eksport qilish uchun qulay boshqona rejimini joriy qilishimizni ular talab qilyapti. Shuning uchun 3 ta masalani ham standart, ekologiya, sertifikatlash, ishchilarga munosib sharoit yaratish, boshqonada qulay rejim yaratishdi. Biz albatta qaror bilan yana bir marta eksportchi shu brendlarni olib kelgan tashkilotlarga har kerak bo'lsa har birlaring bo'yicha alohida qaror ham qabul qildiramiz. Vazirlar mahkam. Mana shuni inobatga olib, sizlar mana shunga bellaringni mahkam bog'lasilaring, biz sizlarga ko'makchi bo'lamiz. Yirik brendlarni jalb qilgan korxonalarga, agar yirik brendni olib kelgan korxonalarga 50 million so'mdan grant ajratamiz. Qani 50 dan boshlaylik, qani qancha talabgor topiladi, shunga qarab buni narxini ko'paytirib boraveramiz. Sizlarga bir stimul bo'lish uchun 50 million dollar, 50 million so'mdan grant. Grant degani sizlarga bir qandaydir nima deydi sizlarga bir yo'nalish bermoqchimiz, boshqalarga nisbatan sizlar boshqa yo'lda sizlar deb sizlarga imkon yaratmoqchimiz. Misol uchun Germaniyaning Diesel brendi jalb qilgan Namangandagi Fazman tekstil korxonasi rahbari Nemat Fazliddinov hamda AQShning Nike brendini jalb qilgan Andijondagi Sino International korxonasi rahbari Fan Rong Huanga bugundi o'zida birinchi bo'lib ushbu grant berishga taklif qilaman. Men o'ylayman to'g'ri bo'ladi.
Agar qaysidir tadbirkorlar ishlaringga rejalaring bo'lib, bugungi protokolimizga yo bugungi muloqotdan men ham qilaman sizlaring, sizlarga ham grant berishga tayyorman. Lekin sizlar bunga ko'mak bo'lib, va'da berishlasalaring bo'ldi, boshqa intilishlaring bo'lsa bo'ldi. Ana shuning uchun beramiz grant hammalaringga. Agar grant bu ham raqobat, grant bu ham natija, ana shunga intilishlaringga biz sharoit yaratyapmiz. O'ylayman ki, xalqaro bozorga chiqmoqchi bo'lgan tadbirkorlarimiz bu takliflarni qo'llab-quvvatlaydilar. Mana shu uchun bu ham mana 3-chi yo'nalishimiz bo'yicha eksportni qo'llab-quvvatlash, yangi bozorlarga sifatli va raqobatbardosh mahsulot bilan chiqish. Yana agar sizlarda yana qandaydir qiynatgan muammolaring bo'lsa, men endi sizlarda bergan savollaringdan kelib mana shu masallarga e'tibor berdim. Agar yana qandaydir savollar sizlarda qiynasa, uni ham ko'rib chiqishga men tayyorman. Shuning uchun men o'ylayman, shuni ham hazm qilsak, bir yilda bu ham katta o'zini ijobiy natijasini albatta beradi. 4-chi yo'nalish. 4-chi yo'nalish yuqori daromadli korxonalarni ko'paytirishimiz. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, bugungi uchrashuvda yangi bir tashabbusni ilgari surmoqchiman. Har safar sizlar bilan uchrashishga men o'zimni juda ko'p qiynayman. Qani sizlarga nima imkoniyat, nima sharoit? Xalqaro konsultantlarni jalb qilgan holda elektrotexnika, to'qimachilik, charm poyabzal, zargarlik, qurilish materiallari, mebel sozlik, polimer, kimyo va oziq-ovqat sanoati bo'yicha 140 ta tayyor loyiha ishlab chiqildi. Qo'llaringda kitobcha bor, to'g'rimi? Ko'rdilaringmi uni? Yo ko'ryapsizlarmi? Qo'rqmay ko'raveringlar. Mana shu bu yangi tashabbus. Agar bugun qaysilaring qo'l ko'tarib, men palon bandini men bajaraman sizlaring, har birlaring bo'yicha alohida vazirlar mahkamasi qarori chiqib, sizlarga yo'l ochib beramiz. Bugun sizlarga ushbu 140 ta ilg'or sanoat korxonalari loyihalarini taqdim qilindi. Ushbu loyihalarning jami qiymati 10 milliard dollarga teng bo'lib, ularda 60 mingga yaqin ish o'rinlari yaratish, yiliga 5 milliard dollarlik mahsulot ishlab chiqarish va kamida 2,5 milliard dollarlik eksport qilish ko'zda tutilgan. Mazkur 140 ta loyihani elektron platformaga qo'yilib, tadbirkorlarga ochiq, oshkora shartlar asosida taklif qilinmoqda. Hech kim berga aralashmaydi. Agar sizlar shu platforma orqali o'z takliflaringizni bildirsalaring, hamma sharoitni yaratib beramiz. Bu yerda o'tirgan tadbirkorlar orasida dasturga ishtirok etishga kim qiziqish bildirsa, hozirning o'zida ular bilan shartnoma qilishga tayyormiz. Ularga joyi ham, mablag'i ham, infratuzilmasi ham hozirning o'zida hal qilib beriladi. Dasturga kirgan korxonalarga sanoat rivojlantirish jamg'armasi hisobidan 10 yil muddatga past foizli kredit ajratiladi. Kelgusi yil ochiq muloqotda ushbu korxonalarni birgalikda albatta ishga tushirishimiz majburiyat olishlari kerak. Bu ham oson emas albatta. Hammasini bir yilda qilib bo'lmaydi lekin. Lekin shuni olsalaring, birinchi qismini bir yilda, ikkinchi qismini keyingisi yil yarim yildami sizlaring, unga ham rozimiz. Ma'qulmi bu sizlarga 140 ta? Tashabbuskor bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Albatta, bugun aytsalaring men sizlardan minnatdor bo'laman. Keyin o'ylab platforma orqali men qilaman, meni komandam qiladi. Biz qilamiz sizlaring, mana shu joyini ham, pulini ham, imkoniyatini ham xalqqa beramiz. Men o'ylayman, viloyat hokimlari har bittasi 10 ta-dan olish to'g'risida men shuning uchun 14 ta hududimizga 10 ta-dan loyiha berganman. Ana shu tadbirkorlar agar har haftada bo'lmasa ham bir oyda bir marta sizlar bilan bosh vazir va viloyat hokimlari o'zlari shug'ullanadi.
Sizlarga hamma narsani yo'l yo'riqlarini ochib, imkoniyat yaratib, namuna qilib beramiz. Nimaga desangiz, qissa bo'lar ekan O'zbekistonda degan mana shu sizlarda boshqalarga namuna bo'lishlaring uchun bir qandaydir yangi yo'nalishni biz joriy qilyapmiz. Ana shu uchun qo'rqmanglar uni sizlarni bir narsangni olib qo'ymaydi. Yaxshilab varaqlab o'zlaringiz sohalaringdan topib, hozirgi muloqotda janob prezident menga bering, menga bering sizlaring. Mana kitob menda ham turibdi. O'shani bugundan boshlab sizlarga nima deydi? Bron qilib qo'yamiz, bron. Ertadan boshlab qarorni tezlashtirib beramiz. Ma'qul sizlarga. Rahmat. Endi 5-chi eng sizlarni qiynatgan yo'nalish. Sodda soliq ma'murchiligi va byurokratiya korrupsiyani yo'q qilish. Baribir tadbirkorda eng qiynatgan soha bu soliqchilar hali bizni tadbirkorlarimizni juda ko'p qiynayapti. Bu sizlar menga aytmaysizlar, tag'i boshim balo qolmasin, bo'zrayib qolmasin, lekin men o'zim juda yaxshi bilaman. Shuning uchun yana ikkita uchta takliflar bo'ladi. Yangi takliflar. Buni o'zim juda ko'p o'zimga savol berib, men o'ylayman, sizlar buni qo'llab-quvvatlasalaring birga amalga oshiramiz. Qadrli do'stlar, mamlakatimizda qancha tadbirkorlar ko'p bo'lsa, ular yanada ko'proq daromad qilsa, albatta davlatimiz ham shuncha boy bo'ladi. Sizdek shijoatli, ishbilarmon, tashabbuskor, fidoi tadbirkorlarimiz safi karra-karra kengayishdan barchamiz birdek manfaat, davlat, xalq, prezident juda manfaatdor. Men sizlar bilinglar, yana bir marta. Men sizlarni eng yaqin do'stlarim deb bilaman. Bir narsani bilinglar, har safarda orqalaringdan prezident turibdi. Hech bir odamdan qo'rqmanglar, orqaga qaramanglar, faqat oldinga, olg'a qilib yurishlaringni men sizlardan nima deydi, juda katta mamnuniyat bilan iltimos qilmoqchiman. Rahmat. Shu bois tadbirkorlarga soliq yukini ko'paytirish emas, yana bir marta. Mana shuni sizlar o'zlaringa ham yozib olsalaring, viloyat hokimlari ham, rayon hokimlari ham, ayniqsa soliqdi rahbarlari, soliq ma'murchiligi. Shu bois biz tadbirkorlarga soliq yukini ko'paytirish emas, balki ularni qo'llab-quvvatlash orqali soliq bazasini kengaytirishimiz kerak. Mahsulotni ko'paytirishimiz kerak, sharoit yaratishimiz kerak. Hisobidan byudjetga tushumlarni oshirish yo'lidan boryapmiz. O'tkazilgan so'rovlarda mana bu ham adolatli so'rov. 62% tadbirkorlarimiz soliq sohasidagi islohotlarimizni ijobiy baholagan. Lekin ko'rdilaringmi, faqat 62. 38 hali norozi bizdan. Bu ham mana bizda resurs, imkoniyat, sharoitimiz qancha. Shuning uchun o'tkazilgan so'rovlarda 62% tadbirkorlarimiz soliq sohasidagi islohotlarimizni ijobiy baholagan. Lekin biznes vakillari soliq tizimidan, soliqchilar faoliyatidan qanchalik rozi degan savol meni juda qiynaydi. Men o'ylayman, sizlarni ham qiynaydi. Murakkab soliq ma'murchiligi, biznesga ortiqcha aralashish tizimdagi korrupsiya holatlarini barchasidan albatta mani xabarim bor. Bu usida ko'p ishlayapmiz. Buni qancha tez bu illatdan qutulsak, shuncha ko'p ishlarimizda o'zgarish, xulosa, natija bo'ladi. Shuning uchun yana bir marta biznesga ortiqcha aralashish va tizimdagi korrupsiya holatlarini barchasidan xabarim bor. Endi bu tizimni tubdan isloq qilib, soliq idoralari xodimlarining yondashuvlarini butunlay o'zgartiramiz, soliq ma'murchiligini ham iloji boricha soddalashtiramiz. Lekin bitta narsa, bunga sizlar ham yordam berishlaring kerak. Sizlar ham beparq bo'lishlaring kerak. Sizlar ham ovozlaringni baralla qattiq aytayotgan vaqt soat keldi. Birinchidan,
Hozirgi tadbirkorlarni xavf guruhiga kiritish tizimi yopiq bo'lib, intizomli soliq to'lovchilar ham qaysidir hamkori qachonlardir xato qilgan bo'lsa, uning uchun ham javob bermoqda. Bu ham haqiqat. O'tkazilgan so'rovlarga qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilar 70% ushbu soliqning qaytarishda soliq uzilishi koeffitsientini qo'llash, ya'ni yangi joriy qilgan tax gap tizimi adolatsiz ekanini bildiryapti. Mavlayman, Kutbiyev degan katakon senga baho bu. Sani tizimingga baho bu. Shuning uchun ko'p joylardan aylantirib berga olib kelganim bejiz emas. Senga baho, tizimingga baho. Oylik olishlaring oqlamayapsizlar sizlar. Xalqqa to'siq bo'layapsizlar, tadbirkorlarga yordam bermayapsizlar. Mana bular, mana shu tax gap degan balo qanday bularni qiynayapti va katta korrupsiyaga sabab bo'layaptisak, shuning uchun ular tikka turib qarsa ochilayapti. Ey prezident, ko'zing ochilgani rost bo'lsin, deyapti bular. O'tiringlar. Soliq tizimidagi korrupsiya bilan bog'liq shikoyatlar haddan tashqari ko'payib ketgani ham tax gap bilan bog'liq. Endi 1-oktyabrdan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarishda soliq uzilishi koeffitsienti qo'llash amaliyoti, ya'ni tax gap degan balo bekor qilinadi. Shu bilan birga savdo sanoat palatasi, biznes ombudsman, soha vakillari bilan birga tadbirkorlarning ochiq oshkora reytingini joriy qilinadi. Reyting joriy qilamiz. Shuning uchun bu yangi yo'nalish, bunda kelgusi yil 1-yanvardan boshlab reytingi yuqori korxonalar barcha turdagi soliq tekshiruvlaridan ozod qilinadi. Ma'lumotlar adolatli bo'ladimi yo'qmi? Adolatli bo'ladi. Ularga qo'shilgan qiymat solig'ini ortiqcha qismi bir kunda qaytarib beriladi. Qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi guvohnomasini vaqtinchalik to'xtatib turish amaliyoti bekor qilinadi. Ikkinchidan, kameral nazorat soliqchining quroli emas, balki tadbirkorga xatosini ko'rsatib, uni to'g'irlashga yordam beradigan jarayon bo'lishi zarur. Hozirda esa kameral nazorat to'laqonli soliq tekshiruvlariga aylanib ketgani sir emas va bu korrupsiyaga ham yo'l ochib berayapti. Bu ham haqiqat. Endi kameral nazoratda tadbirkordan hujjat talab qilish yoki uni idoraga chaqirish qat'iy taqiqlaymiz. Umuman soliqchilar o'z dunyoqarashini o'zgartirib, mahalladagi katta imkoniyatlarni ishga solishi faqat va faqat tadbirkorlarga sharoit qilib berishlari lozim bo'ladi. Bo'lmasa biz soliq tizimini ham o'zgarishga majbur bo'lamiz. Nimaga desangiz, vaqtni o'zi, sharoitni o'zi, hozirgi muammolarni o'zini tahlikali zamon biz halol pok ishlagan tadbirkorga yordam berishimiz kerak. Lekin qarsak ikki qo'ldan chiqadi. Buni ham tadbirkorlar ham unutmashi kerak. Shuningdek, alohida ochiq oshkora platforma yaratib, yana bir marta mana shu bu yangi tizim, bu tizimga sizlar ham bepar bo'lmoqlaring kerak. Shuningdek, alohida ochiq oshkora platforma yaratib, har bir rayonda
Her bir şaharda soliqchilari ko'rsatgan xizmatlar sifatiga tadbirkorlarning o'zi baho beradigan tizimni yo'lga qo'ysak nima deysizlar? Bu degani sizlar ham endi qo'rqmasdan ochib rayonlaringdagi tadbirkorlik muhitini mana shu hozirgi prezident aytgan natijaga erish uchun soliqchilarga baho berasizlar. Platforma orqali bosasizlar, aytasizlar, men noroziman. Bu yerda paraxo'rlar bor, bu yerda guruhlar bor. Yo'q, bularga baho berish kerak, ularni oyligini ko'paytirish. Uni ham ko'rib chiqishga roziman. Nima qilsangiz, bekorga qarsak ikki qo'ldan chiqadi deb aytganim yo'q. Agar mana shuni hammamiz birgalikda qilmasak, buni bu dunyo bu illatni yo'q qilish bu oson emas. Buni birgalikda yo'q qilishimiz mumkin. Hammamiz birlashib yo'q qilishimiz mumkin. Shuning uchun soliqchilar ko'rsatgan xizmatlar sifatiga tadbirkorlarning o'zi baho berayotgan yangi tizim qilishimiz vaqt soati keldi. Uchinchidan hozirda soliqqa oid bitta huquqbuzarlik uchun tadbirkor sifatida moliyaviy jarima, jismoniy shaxs sifatida ma'muriy jarima ham qo'llanmoqda. Endi bunday amaliyot bekor qilinadi. Umuman tadbirkorga qo'llanayotgan jarimalar ular faoliyatini to'xtab qolishiga sabab bo'lmasligi zarur. Shu nuqtai nazardan 3 oyda barcha sizlarni bugungi mana aytgan gaplarga bergan takliflaring va 3 oyda yana takliflarni berishlaringni inobatga olib, barcha moliyaviy sanksiyalarni qayta ko'rib chiqilib, adolatli me'yorlar belgilab chiqsak, men o'ylayman, to'g'ri bo'ladi. Nima gapsizlaring, bugungi gaplarni bilasizlarmi? Jamiyatimizda bitta prezident emas, hammamiz bu illatga kurashishimiz kerak. Shuning uchun nima uchun 3 oy deyapman? Taklif beringlar. Har bir rayon, viloyat hokimlari, mana shu bizning moliya idoralari rahbarlari, bosh vazir o'rinbosari Qo'chqorov bosh, Hajjayev bosh, ana shu borib uchrashuvlar qiladi. Yana sizlarni nima qiynalayotgan inobatga olib, 3 oy muddatda moliyaviy sanksiya degani, moliyaviy sanksiya degani soliqchini nazoratini qaytadan ko'rib chiqib, adolat qarsak ikki qo'ldan degandek adolatli mezonlar ishlab chiqsak, men o'ylayman, shunga vaqt soat keldi. Bu to'g'ri bo'ladi, sizlarga oson bo'ladi. Biznesimiz rivojlanadi, xalqimiz manfaatdor bo'ladi desak, men o'ylayman, to'g'ri bo'ladi. Shuni qo'shlasizlarmi yo'q? Men o'ylayman, qo'shlasizlar. To'rtinchidan, tadbirkorlikning soliq idoralari bilan bo'ladigan barcha nizolarni ma'muriy sud vakolatiga o'tkazamiz. Hozir ayrim masalalarda iqtisodiy sudlarga, ayrimlari ma'muriy sudlarga ko'riladi. Shuningdek, tadbirkorlarning to'g'ridan-to'g'ri sudga shikoyat qilishidagi har qanday cheklovlar olib tashlanadi. Hozir mumkin emas, oldin aqa, qoldin baqa. Hozir tadbirkor ham sudga bemalol sudga chiqishdi. Qonun bilan buni kafolatlab qo'yamiz. Nimaga desangiz, shuni hayotni o'zi bizni majbur qilyapti. Shuni biz boshqatdan ishlab chiqamiz. Mana sud rahbarlari ham o'tiribdi. Eshitib, bular ham xulosa qiladi. O'tiring, rahmat. Soliq bo'yicha tadbirkorlarga nisbatan da'vo kiritish muddati soliq bo'yicha tadbirkorlarga nisbatan da'vo kiritish muddati hozirgi 5 yildan 3 yilga tushiriladi. Bundan tashqari soliq yoki kredit qarzini undirish bo'yicha sud qarori chiqarilganda penya va foizlar hisoblash to'xtatiladi. Beshinchidan, hozirgi kunda tadbirkorlar 140 tadan ortiq hisobot doirasida 8000 ga yaqin ko'rsatkichlar va 16 davlat idorasiga topshirishga majbur. Oqibatda 500 ming tadbirkor har yili bunday turli hisobotlarni tayyorlashga 300 milliard so'm sarflanmoqda. Shu bois 2024 yil 1 yanvardan boshlab bir-birini takrorlovchi eskirgan hisobotlar tugatiladi. Barcha hisobotlarni yagona elektron tizim orqali taqdim etish yo'lga qo'yilib, ularning qog'oz shakli bekor qilinadi.
Men oleyman bu sizlerge cüda makul ve hazırgı şaraitte bana şu salık tızımını soddalashtirish nuqtai nazaridan adolat tizimini inobatga olib, agar biz mana shu aytgan gaplarni ham bir-birovimizdan qarsak ikki qo'ldan chiqadi, sodda soliq ma'murchilikni va byurokratiyani, korrupsiyani yo'q qilamiz desak, mana shu tizimdan boshlasak ham, men o'ylayman, natijasi o'zini ijobiy natijasini tez oylarda, tez kunlarda o'zini natijasini albatta beradi desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Agar sizlarda yana qandaydir qiynatgan masalalar bo'lsa, men ko'rib chiqishga tayyorman, muloqot paytida aytsalaring, men qo'llab-quvvatlab eshitishga tayyorman. Yana bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Klaster tizimiga o'tganimiz qisqa vaqt ichida qishloq xo'jaligida keskin o'zgarishlar qilishga zamin yaratdi desak, bu ham haqiqat. Xususan o'tgan yili 6 yil ichida, o'tgan 6 yil ichida 1 gektardan olinadigan paxta hosili 26 sentirdan 34 sentirga yetdi. Ayniqsa Andijon, Buxoro, Namangan, Samarqand, Qashqadaryo, Xorazm, Toshkent viloyatlarida 40 sentirgacha hosil olinmoqda. Paxta solasini qayta ishlash 2 baravarga oshib 100% yetkazildi. İp kalava ishlab chiqarish 2,5 baravar, tayyor mahsulot 5 baravarga ortgani bu ham mana shu klaster tizimi to'g'ri ekanligidan dalolat va albatta buni hamma qarshi edi, lekin biz mana shu klasterlar, adolatli klaster, mana shu katta-katta korxonalar, ishchi joylar tuzgan klasterlarni qo'llab-quvvatlayapmiz, qo'llab-quvvatlashni albatta davom ettiramiz. Kelgusi yilda sohadagi eksportning 1,5 baravar ko'paytirib 5 milliard dollarga yetkazish bo'yicha katta-katta marralar olganmiz. 2022 yilda 3.2 milliard dollar qildik. Buni 5 milliardga chiqarishga imkoniyatimiz bor. Biz har bir klass bilan muloqotdamiz va men o'ylayman, buni albatta imkoniyatimiz bor, sharoitimiz bor. Hozir paxta to'qimachilik klasterlarida 600 mingdan yuqori aholi doimiy daromad bilan mehnat qilmoqda. O'tgan yili paxta hosili bo'yicha jahon bozori bilan ichki bozordagi tola narxi o'rtasida katta tafovut bo'lgani oqibatida klasterlarimiz 6 trillion so'm zarar ko'rgandan albatta xabarim bor. Shu vaziyatni hisobga olib klasterlarning 3 trillion so'm kredit qarzdorligi 1 yilga uzaytirib berdik. Biz ushbu moliyaviy qo'llab-quvvatlash mexanizmini yanada kengaytiramiz. Jumladan klasterlarning aylanma mablag'lari uchun 1,5 yil muddatga 3 trillion so'm kredit ajratiladi. Bundan tashqari paxta va sunni tola olib kelishda transport xarajatlarining 50%ini qoplab beriladi. Xomashyo, bo'yoq, kimyo vositalari, furnitura, sovutish tizimlari va boshqa aksessuarlar uchun 3 yil muddatda boshqona bojidan ozod qilinadi. Men o'ylayman, bu ham mana shu to'qimachi klasterlarga katta yordam bo'ladi va agar yana takliflaring bo'lsa, men eshitishga mana klasterlarni ko'rib o'tiribman, tayyorman. Hozirgi bu narsalarni qilsak ham katta imkoniyat yaratiladi. Hurmatli tadbirkorlar, shu o'rinda sizlarga alohida murojaat qilmoqchiman va sizlar bilan har safar ochiq gaplashaman, ochiq gaplarni gapirib olmoqchiman. So'nggi 7 yildagi soliq islohotlarimiz tadbirkorlarga berilgan yengillik va imtiyozlar natijasida ularning ixtiyorida, mana shu tadbirkorlarning ixtiyorida 120 trillion so'mdan ziyod mablag' qoldi. Tasavvur qilinglar, bu qancha mablag'? Tasavvur qilishni o'zi qiyin, lekin bu haqiqatda shunday bo'ldi. 120 trillion dan ziyod mablag' tadbirkorlar ixtiyorida qoldi. Mana bugun ham juda katta qulayliklar berilyapti. Xalqimiz bir gapi bor, buni men qaytardim. Qarz ikki qo'ldan chiqadi degan gap bor. Hozirgi kunda mamlakatimizda xufiyona iqtisodiyot ulushi juda katta. 40%dan ko'proq desak bu to'g'ri. Shuning uchun bitta savolni o'zlaringa beringlar. Qachon biz buni tugatamiz? Bu ham sizlarga bog'liq, bizga bog'liq. Agar sizlar ham mana shu bilan kurashmasalaring, hech qachon biz ochiqlikka chiqa olmaymiz. Shuning uchun biz to'g'ri ishlayotgan, ish o'rni yaratayotgan ilg'or texnologiya joriy
qilib, yangi-yangi mahsulotlarni o'zlashtirayotgan eksportnin oshayotgan biznes vakillari uchun barcha sharoitlarni qilib berishga va bugun aytgan gaplarni yana bir marta sizlar bilan har safar muloqot qilishga butun davlat idoralari mana shu muloqotga tayyor ekanligini aytmoqchiman, lekin takror aytaman. Sizlar ham ko'rib turibsizlar, xufiyona ochiqqa chiqmagan, soliq to'lamagan odamlar yonlaringda yuribdi. U bizga do'st emas, u bizga iqtisodiyotimizga ham, bizga ham dushman. Shuning uchun sizlar ham agar shularga befarq bo'lmasdan, ularni ham to'g'ri yo'lga qandaydir chiqarishga, davlatga, prezidentga ko'makdor, dosh, yelkadosh bo'lishlaring kerak. Shuning uchun men sizlar bilan uchrashaman, mana shu narsalarni oldini olish bo'yicha nima qilish kerak bo'lsa, ochig'ini aytinglar, lekin ularga ham sizlar aytishlar kerak. Ey, men ko'rib tursan-ku, men shunday raqobatga tayyor bo'lib ochiq ishlayapman. Lekin sen raqobatga tayyor bo'lmay, soliq to'lamasdan yopiq ishlab, konvert bilan ishlayapsan degan tadbirkorlarni ham ko'rib turibsizlar-ku sizlar, yo ko'rmayapsizlar? Ko'rib turibsizlar, lekin aytmayapsizlar. Bu faqat siyosatga emas, xalqimizga ham xiyonat desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Ana shuni hech qachon unutmanglar. Lekin soliqlardan qochib, o'zining majburiyatlarini bajarmasdan kelayotgan qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar albatta murosasiz bo'lamiz va kurashamiz. Men o'ylayman, sizlar ham shuni qo'llab-quvvatlasalaring, men o'ylayman, bu jamiyatimiz o'zgaradi. Takror aytaman, qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar bilan biz albatta murosasiz kurashamiz. Kimgadir yoqadimi, yoqmaydimi, biz yangi O'zbekiston xalqchil tadbirkorni imkoniyati yaratib, ularga imkon yaratish bo'yicha masalalar bilan uchrashyapman. Lekin sizlar bilib turib, bilmaslik oslaring, biz qonun ustuvor jazo muqarrarligini albatta ta'minlaymiz. Mana shuni hech qachon hech kim unutmasa, men o'ylayman, to'g'ri bo'ladi. Ma'qulmi, yo'qmi? Shu bois tadbirkorlarimiz o'zlari ham bosh bo'lib bunday nopok ishbilarmonlarga saflarda bo'lishiga yo'l qo'ymaslik bo'yicha ham ana shu birgalikda harakat qilsak, o'ylaymanki, xufiyona iqtisodiyotimizni ulushi karra-karra qisqaradi va adolatli, haqiqatli, raqobatbardosh, raqobatli mahsulotni birgalikda amalga oshirishga juda katta xizmat qilgan bo'lamiz. Aziz va muhtaram vatandoshlar, mamlakatimiz taraqqiyotining yangi bosqichiga har bir yil ulkan dastur va loyihalarni amalga oshirish davri bo'lib qolmoqda. Shu ma'noda kelgusi yillar uchun belgilab olgan reja va dasturlarimizni amalga oshirish albatta oson bo'lmaydi, qiyin bo'ladi, lekin tajriba orttirdik, yo'limiz to'g'riligini bildik. Albatta qiynalsak ham yakka yo'limiz to'g'ri, mana shu rejalarimiz va dasturlarimizni albatta birgalikda amalga oshiramiz. Buni ham ochiq aytishimiz kerak, nimaga desangiz, boshqa yo'limiz yo'q. Lekin hayot sinovlaridan toblangan so'zida ham, ishida ham qat'iy, sizlardek mart va tashabbuskor tadbirkorlarimiz bor ekan, biz albatta ko'zlangan buyuk marralarga erishamiz va men bu yo'lda sizlarga ishonaman. Sog' salomat bo'linglar.